Assalomu alaykum aziz va qadrdon tinglovchilar. Bugun navbatdagi hikoyamizni boshlashdan avval sizlarga bitta muhim yangilikni aytib o'tmoqchiman. Ko'pchilik intizorlik bilan kutayotgan qiziqarli hikoyalarimizning davomi aynan sizlar uchun maxsus tashkil etilgan Telegramdagi maxfiy VIP kanalimizga joylandi. Nega aynan VIP kanal? Chunki bu kanal YouTube'ga chiqmaydigan, yanada qorong'u, yanada sirli, yanada dahshatli eksklyuziv hikoyalar jamlangan joy. Ya'ni eng qiziq, eng hayajonli hikoyalar aynan shu yerda sizni eshitishingizga mushtoq bo'lib kutib turibdi. Hozirning o'zidayoq VIP kanalda Qotillikning so'nggi kuni 4-qism, Yangi yil kechasidagi qotillik 2-qism, Eski o'likxona davomi allaqachon yuklangan. To'g'risini aytsam, bizga kuch beradigan narsa bu sizning e'tiboringiz va qo'llab-quvvatlashingiz. Sizning kichik yordamlaringiz tufayli hikoyalarimiz yanada sifatli, ovoz effektlarimiz esa yanada real, yanada vahimali chiqadi va eng asosiysi bu loyihani to'xtatmasdan doimiy davom ettirishimizga imkon beradi. VIP kanalga obuna narxi atiga 40 ming so'm. Hech qanday oylik to'lov yo'q. Bir martalik va kirish huquqi sizniki. Agar kanalga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, hozir ekraningizdagi asosiy kanalga o'tib, shaxsan o'zim bilan bog'laning. Men sizni darhol kanalga qo'shib qo'yaman. E'tiboringiz, ishonchingiz va qo'llab-quvvatlashingiz uchun chin yurakdan rahmat. Endi esa qulayroq joylashib oling, hikoyamizni boshlaymiz. Ruhiy kasal. So'nggi qism. Sergi eshik yonida turgan, Nora eshik ochish uchun olib kelgan qalin stulning singan oyog'ini oldi. Sergi qurbonlari haqida yozgan daftarchasini Nora hayrat bilan o'qirdi. U hayratda qolganligidan hech qanday tovushni ham sezmadi. Lekin Sergi orqasiga kelib, boshiga urishga tayyorlangan vaqtda Nora orqasiga tezlik bilan burildi. Ammo boshiga tekkan yog'och zarbasidan yerga yiqildi. Nora yiqildi ham. Ko'chadan sirena ovozi eshitildi. Sergi jim bo'lib qoldi. Quloqini dik qilib turdi va mashinalar xuddi shu yerga kelayotganligini sezdi. Hozir qochmasa qo'lga tushadi. U tezlik bilan xonadan chiqdi. Eshikni qulflamoqchi bo'ldi, ammo qulf buzilganligini ko'rib asabiylashib, nima qilishni bilmay qoldi. Qaltiraganidan shkafni arang surib eshikni berkitdi. Eshik taqilladi. Uyda kimdir bormi? Ovoz eshitildi. Tashqarida ikki kishining pichirlagani eshitildi. Soat allamahalga borib qoldi. Hozir 1 daqiqa, deya ust boshini to'g'rilab eshikni ochdi. Salom, San Diego mahalliy politsiya. Qo'shnilaringiz hovlingizda o'q ovoziga o'xshagan baland shovqinni eshitganligi haqida xabar berishdi, dedi politsiya xodimlaridan biri. Bilmasam, men tashqariga chiqib ketgandim. Hozir keldim. Rostdan ham uyimga kimdir kirgandek tuyuldi menga. Tashvishli ohangda dedi. Politsiya xodimlari ichkariga kirishdi. Singan oynalarni ko'rishgach, o'g'ri kirgan bo'lishi mumkin. Qimmatbaho buyumlaringizni tekshirib ko'ring. Yo'qolmabdimi? deya ikkinchi politsiya xodimi xomuza tortdi. Tungi soat 1 ga yaqinlashib qoldi. Bu mijg'ov va mayda gap politsiya xodimlarini ketavermaganidan va har bir xonaga kirib tekshirib chiqayotganligidan asabiylashib ketdi. O'zi alam va nafrat bilan keldi. Ularga tashlanib qolishi mumkinligini sezdi. Ammo ularning ikkalasida ham to'pponcha bor. Uning vahshiy shaxsiyati uyg'onmoqda va qonga tashna edi. Sergi bugun qon to'kilishini sezdi. U o'zini to'xtatib tura olmadi. Sergi Norani xonaga qulflanganligini va u xohlagan vaqtda uyg'onib shovqin solishini o'ylab, tezroq ishga kirishish kerakligini sezdi. Ammo politsiya xodimlarini o'ldirish qanday bo'lar ekan? Bir politsiya xodimi 2-qavatga ko'tarilgan edi. Sergi ham uning ortidan tepaga ko'tarildi. Ikkinchi politsiya xodimi vanna tomondagi xonalarda. Sergi qo'liga pichog'ini oldi. Sergi 2-qavatga ko'tarilganda, politsiya quyosh chiqar tarafdagi kichik xonada nimalarnidir tekshirayotgandi. Sergi xonaga kirdi. Politsiya xodimi ortiga qaradi va Sergi kelganligini ko'rib yana oldiga qaradi va titkilashni davom ettirdi. Ular Sergidan shubhalanib ham turishgandi. Shuning uchun hamma narsani ko'zdan kechirishayotgandi. Sergi uning ortidan bordi va politsiya xodimi yana orqasiga qarab
nimadir deyish uchun og'iz ochayotgan vaqtda bo'g'zidan pichoq tortildi. U gapirishga ulgurmadi. Qo'li bilan bo'ynidan oqayotgan qonni to'xtatishga harakat qilardi. Turgan joyda qon kiyimlar ustidan qip-qizil bo'lib oqib ketdi va yerga yiqildi. Kesilgan bo'g'izdan havo chiqib, xir-xir ovoz chiqardi. Nafas olishga urinib, bo'ynini qo'li bilan yopishga harakat qildi. Ammo bir daqiqaga qolmasdan jimib qoldi. Sergeyning ko'ziga polda yoyilib ketgan qon ajoyib ko'rindi. Sergey qorni ochganligini his qildi va qo'lini qonga botirib, qo'llarini yalay boshladi. U inson safidan chiqa boshladi. Qon ta'mini tatib ko'rib, ko'z qorachiqlari kattalashib ketdi. U yangi ta'mni kashf etganligini his qildi va unga bu ta'm juda ham yoqib tushdi. Sergeyning og'zi va qo'llari qip-qizil qonga botib qoldi. Politsiya xodimining to'pponchasini olib, beliga tiqib qo'ydi. Sergey o'likni eshikning orqa tarafiga sudradi va chiroqni o'chirib eshikni yopdi. Sergey og'zidagi qon dog'larini bilaklari bilan artdi va qonga botgan pichoqni olib zinadan tushdi. Ikkinchi politsiya xodimi Nora hushsiz yotgan shkaf yonida turardi. Sergey tezlik bilan vannaxonaga kirib ketdi va "Oy, nima qilib tashladingiz? Bu nima ahvol?" deya vannaxonadan norozi ohangda qichqirdi. Biroz oldin vannaxonadan chiqqan politsiya xodimi hayron bo'ldi va nima qilib qo'yibman degan o'y bilan vannaxonaga qarab yurdi. Politsiya xodimining orqa tarafida shkaf ortidan ovoz eshitildi. Politsiya xodimi orqasiga burilib, shkaf tarafga qarab qoldi. Yana ovoz eshitildi. Vannaxona va politsiyachi orasida 2 metrcha joy bor. Politsiya xodimi "Bu yoqqa chiqing. Shkaf ortidan ovoz eshitilyapti", dedi va shkafga qarab yurdi. Sergey bu vaqtda qo'llarini yuvib, pichoqni tozaladi va soch chiqarib xonadan chiqdi. Pichoq chap qo'lida. Qo'lini orqasiga yashirib, politsiyachiga yaqinlashdi. Politsiya xodimi ichkaridan chiqayotgan g'alati ovoz qayerdan kelayotganligini aniqlash bilan ovora edi. Sergey pichoqni chiqardi va unga tashlandi. Shkafning tepasidagi tokchada turgan portret oynasidan buni ko'rgan politsiya xodimi o'zini pichoqdan olib qochishga ulgurdi. Shkaf tokchasidagi qattiq muqovali tibbiyot anatomiyasi kitobini oldi va Sergeyning boshiga urdi. Sergey orqaga tisarildi. U qo'lida pichog'i bilan unga qarab kulib turardi. Uning ko'z qorachiqlari kattalashib ketganligini ko'rgan politsiya xodimi gangib qoldi. Go'yoki uning qarshisida odam emas, quturgan maxluq turardi. Sergeyning chala yuvilgan yuzidagi qotib qolgan qon izlarini ko'rdi va zina tarafga qarab qo'ydi. U hamrohi o'lganligini bildi va yana umid qilib zinaga qaradi. Yo'q, hech kim yo'q. Rostdan ham hamrohi o'lganligini sezdi. Politsiya xodimi ancha yosh va baquvvat edi. Ammo Sergeyning qo'lida pichoq. Politsiya xodimi to'pponchasini olishga ulguradimi? Sergey pichoq bilan tashlandi. Yigit Sergeyning qo'lini chap qo'li bilan ushlab qoldi va kitob bilan boshiga 2 marta urishga ulgurdi. Kitobni tashlab o'ng tirsagi bilan Sergeyning chap qo'liga urdi. Pichoq otilib ketdi. Politsiya xodimi Sergeyni zarb bilan tepdi. Sergey yiqildi. Borib Sergeyni tepa boshladi. Sergey tepkiga qarshilik qilmasdi. Politsiya xodimi Sergeyning boshiga qattiq zarba berdi. Sergeyning ko'zlari yumildi. Shkafning orqasidan "Yordam bering, kim bor?" degan ovoz eshitildi. Politsiya xodimi tezlik bilan shkaf yoniga bordi va shkafni siljitishga harakat qilayotgan vaqtda orqasidan pichoq sanchildi. Politsiya xodimi orqasiga o'girildi. Sergey ko'zlarini katta-katta ochib kulib turardi. Politsiyachi Sergeyni itarib yubordi. Sergey pichoqni sug'urib oldi va yana tashlandi. Pichoq politsiyachining yuragi ustidan qadaldi. Politsiya xodimi ko'zlari kattalashib, ko'ziga yosh keldi. Nimadir demoqchi bo'lib og'zini ochdi va og'zidan qon oqib ketdi. Ammo politsiyachi yiqilmagan edi. Politsiya xodimi Sergey ko'zini yumganda hushidan ayrildi deb o'ylagandi. Yo'q, Sergey bila turib ko'zini yumgandi. Politsiyachining tanasi yerga quladi, ammo hali nafas olayotgandi. Sergey politsiyachining yoniga o'tirdi. Ko'kragi ustidan oqayotgan qonni qo'li bilan olib yalay boshladi. Har yalaganda ko'zlarini yumib, shiftga tikilardi. U rohatlanayotgandi. Shu vaqtda shkafning orqasidan qattiq ovoz eshitildi va shkaf yiqildi. Eshik ortidan Nora chiqdi.
Sergey politsiya xodimlari bilan ovora bo'lib, Norani unutgandi. Politsiya xodimi nega shkafga ko'p marotaba yaqinlashib, eshikni qidirganligini sezdi. Nora to'pponchasi bilan chiqib keldi. Sergey esa qo'llari va og'izlari qip-qizil qon bo'lib, Noraga qarab turardi. Nora o'ylab o'tirmasdan o'q uzdi. Oradagi masofa 3 metr. O'q ovozi butun uyni qamrab oldi. Sergey o'zini o'qdan olib qochsa-da, chap bilagiga tegdi. Sergey yerga yiqildi. Nora shkaf orqasidan chiqib, yana o'q uzdi. O'q Sergeyning chap oyog'idan tegdi. Sergeyning qo'lidagi to'pponchasini Nora ko'rib, shkaf ortiga yashirindi. Sergey izma-iz 3 marta o'q uzdi. Tashqaridan sirena ovozi eshitildi. Sergey dovdirab qoldi. U sekinlik bilan turdi va zinaga qarab harakatlandi. Bu vaqtda shkaf ortidan Noraning qo'li ko'rindi va yana o'q uzildi. Sergey javoban o'q uzdi. Qo'rqitish uchun, Norani shkaf ortidan chiqarmaslik uchun sekinlik bilan o'q uzib turdi va zinadan ko'tarildi. Nora shkaf ortidan chiqdi. U zinaga qarab yugurmoqchi bo'ldi. Ammo yonida yordam so'rab, og'zidan qon oqayotgan politsiya xodimining tashlab keta olmadi. Nora oyog'i yonida yotgan lattani olib, yigitning ko'kragiga bosdi va "Shunda ushlab tur, hammasi yaxshi bo'ladi", dedi va zinaga qarab yugurdi. Bu vaqtda Sergeyning o'qi tugab bo'lgan edi. Nora zinaga borgan vaqtda ortidan erkak ovozi eshitildi. "Qimirlamang, aks holda o'q uzaman", dedi orqadagi odam. Nora joyida to'xtadi. Bu politsiya xodimlari edi. Ularga nima bo'layotganligini tushuntirish uchun ancha vaqt ketishini Nora sezdi. "Men Nora David, qidiruv byuro detektiviman. Jinoyatchi qochyapti. Uning ortidan bormasam, qo'ldan boy beramiz", dedi. Politsiya xodimlari shkaf yonida yotgan yigitni ko'rishdi. Bir politsiyachi unga qarab yugurdi. Politsiya xodimi tezlik bilan tez yordamga qo'ng'iroq qildi. "Qurolingizni tashlang, aks holda o'q uzaman, qaytarib o'tirmayman", dedi ikkinchi politsiya xodimi qat'iy ovozda. Politsiya xodimi bu ishlarni Nora qilgan deb o'ylab, shubhalanib turardi. Qarshingizda yaralanib yotgan politsiya xodimini va to'pponcha ko'targan ayol turganda, siz ham shubhalangan bo'lardingiz tabiiyki. Bu vaqtda yaralangan politsiya xodimiga birinchi politsiya xodimi yordam berardi. Nora o'ylab o'tirmasdan zinaga qarab yugurmoqchi bo'ldi. Nora Sergeyni qochirib yubora olmasdi. Nora tezlik bilan zinaga qarab yugurganda, ammo ortidan o'q ovozi eshitildi. Xonada Noraning ovozi va o'q ovozi yangradi. Nora zinadan dumalab yerga yiqildi. Noraning boshidan qon oqardi. Qochishga harakat qilganligi uchun politsiya xodimi uni jinoyat sababchisi deb o'yladi. Bu vaqtda Sergey ikkinchi qavat derazasidan pastga sakragandi. U qattiq tushmadi, ammo oyog'i va qo'lidan tekkan o'q sababli ancha qon yo'qotyapti. U uydan o'q ovozi eshitilganligi va tez yordam ovozi eshitilayotganligini sezib, uy orqasidagi butalar orasiga yashirindi. Bu vaqtda politsiya xodimlari yaralangan politsiya xodimi va Norani tez yordam mashinasiga joylashtirib, San Diego markaziy shifoxonasiga yuborishdi. O'q uzgan politsiya xodimi qotilni qo'lga oldim degan o'y bilan xursand edi. Ikki politsiyachi xonalarni tezlik bilan ko'rib chiqdi. Ikkinchi qavatdagi eshik ortidagi o'likni payqashmadi ham. Ular xonalarni ko'rib chiqishgach, shoshib tez yordam ortidan ketishdi. Sergey tez yordam va politsiya mashinasini ketganligini ko'rib, o'rnidan turdi va uyiga shoshildi. Unga ikkita o'q tekkan bo'lsa ham, yurishi ancha tez edi. Balki qo'lga tushishdan qo'rqib, og'riqni ham unutgandir. U uyda ko'p qololmasligini sezib turardi. Uyga kirib, eshikni ichidan qulfladi. Yechinib, oyog'ini mahkam bog'ladi. Vannaxona eshigi yonida yotgan to'pponchaga ko'zi tushdi. Bu Noraning to'pponchasi edi. Nora yiqilganda, to'pponchasi otilib, shu yerga tushgandi. Sergeyning oyog'idan tekkan o'q qattiq zarar yetkazmagandi. Shunchaki oyoqning chap tomonidan tilib o'tgandi. Ammo qo'lidan tekkan o'q kuchli og'riq berayotgandi. Sergey qo'lidan tekkan o'q chiqib ketmaganligini payqadi va oshxonadan kerakli narsalarni olib keldi. Qo'lidagi o'qni zo'rg'a chiqarib oldi. O'q chiqqan joydan to'xtovsiz qon oqardi. Qo'lini ham qattiq bog'ladi.
uyidan o'zi uchun kerakli narsalarni to'play boshladi. Bu vaqtda qon to'xtadi. Qon to'xtamaganligini sezgan Sergiy vannaxonaga kirdi va bitta o'qni oldi. O'qning ichidagi poroxni chiqarib oldi. Qo'lida kukundek turgan poroxni o'q tekkan joylariga sepdi. Sochiqni tishlab turdi. Gugurt chaqib poroxni yoqdi. Porox yonib, o't sachrab ketdi. Og'riqdan Sergiy ingrab yubordi. Qon chiqayotgan joylari kuyib, yaraga aylanib qotib qoldi. Ikki yaraning ham ustidan mahkam bog'ladi va kiyimlarini kiydi. Sergiy yurishga qiynalmayapti, ammo chap qo'lini ishlatishga qiynalayotgan edi. U ko'chaga qarab chiqdi va mototsiklni minib, Noraning uyiga qarab yo'l oldi. Tungi soat 3:37. Jorj Noradan xavotir olib, 13 marotaba qo'ng'iroq qilgandi. Lanani uxlataman deb o'zining ham ko'zi ilingan edi. Telefon jiringladi. Qo'ng'iroq ovozdan shoshib uyg'onib ketdi. Qo'ng'iroq Noradan edi. Qo'ng'iroqqa javob berib, "Nora, ahvoling yaxshimi? Nega shu vaqtgacha uyga qaytmading?" dedi shoshib. Ammo telefon ortidan yoshroq yigitning ovozi eshitildi. "Nora David San Diego markaziy kasalxonasida. Zudlik bilan yetib keling. Ahvoli og'ir", dedi va go'shakni qo'yib qo'ydi. Jorj esa, "Alo", deya hayratdan qotib qoldi. Qo'llari qaltirab, telefon qo'lidan tushib ketdi. Lananing ustini yopib qo'ydi. Qizining peshonasidan o'pib qo'ydi. Yugurib, pastki qavatga tushdi. Mashina kalitini olib garajga yugurdi. Mashinaga mindi. Garaj eshiklari to'liq ochilgach, mashina chiroqlarini yoqdi. Mashinaning to'g'risida to'pponchasini Jorjga qaratib bir yigit turardi. Bu yigit Sergiy edi. Jorj hech narsani anglolmay, mashinaning old oynasiga boshini yaqinlashtirib tikildi. Jorj tushunib yetganda hammasi kech bo'lgandi. Sergiy hech narsani o'ylamasdan o'q uzdi. O'q to'g'ri Jorjning peshonasiga tegdi va mashinaning old oynasi qip-qizil qonga belandi. Jorjga qo'ng'iroq qilgan yigit Sergiy edi. Jorj uydan shoshilib chiqayotgan vaqtda Lananing ustini yopib qo'yganda va uning peshonasidan o'pganda qizini oxirgi marotaba ko'rib turganligini bilmasdi. U qizi va xotini bilan xayrlasha olmadi. Sergiy uyga kirdi. Ikkinchi qavatga ko'tarildi va uxlab yotgan Lanani burnini spirtli latta bilan yopdi. Qizcha bir qimirladi va hushidan ketdi. Sergiy o'zi bilan olib kelgan qopga Lanani joyladi va o'ng yelkasiga osiltirgancha chiqib ketdi. Tong otishga sanoqli daqiqalar qoldi. Nora ko'zini ochdi. Qo'li kishanlanganligini ko'rib, nima bo'layotganligini tushunmadi. Sekinlik bilan tunda nima bo'lganligini esladi. Noraga o'q uzilganda, o'q o'ng oyog'ini shilib o'tgandi. O'qning og'rig'idan muvozanatni yo'qotib yiqilgandi. Yiqilganda esa boshi devorga tegib, boshi yorilgandi. Nora hamshirani chaqirdi. Noraning ovozini eshitib, tashqarida turgan Noraga o'q uzgan politsiya xodimi ham kirib keldi. "Nega meni pikshallab qo'yibsiz? Aqlingiz joyidami? Ahmoqlar, meni qo'yib yubor", deya baqira ketdi. "Kecha nima ish qilganligingizni eslaysizmi? Bir kishini o'ldirib, yana bir kishini jarohatlagansiz", dedi politsiya xodimi. "Nimalar deyapsan ahmoq? Senga o'xshagan ongsiz maxluqni kim ishga olgan? Meni kimligimni bilasanmi o'zi?" deya to'xtovsiz baqirardi. Nora juda ham qizishib ketdi. Hamshira yugurib kelib tinchlantiruvchi ukol qildi. Nora biroz tinchlandi. "Siz qilingan barcha jinoyatlarda gumonlanyapsiz", dedi politsiya xodimi. Bu gaplarni eshitgan Nora hayrat ichida qoldi. "Bu ishlardan mahalliy politsiya boshlig'i Sebastian Orel xabar topdimi?" deya baqirdi yana Nora. "Yo'q", deya javob berdi politsiya xodimi. "Zudlik bilan Sebastianga qo'ng'iroq qil. Senlar hali o'z boshimcha la'nat xodimlar. Mahalliy politsiya buyrug'ini kutmasdan, hech kim xabar topmasdan mening qo'limga kishan soldilaringmi? Nima, qotilni qo'lga olib, maoshim ko'tariladi deb o'yladingmi? Seni deb qo'lim ostida turgan qotilni qo'ldan boy berib o'tiribman. Ahmoq", deya baqirdi. Nora kishanlangan qo'lini siltab-siltab baqirardi. Hamshira tinchlantiruvchi dorining foydasi yo'qligini tushundi.
Sebastian Orel eshikdan kirib keldi va politsiya xodimining yuziga musht tushirdi. Ahmoq, nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Detektivdan ham shubhalanasanmi? Seni deb qochib ketdi. Yana qancha odam o'ladi? Xudo biladi. La'nat bo'lsin senga, deya baqirib Sebastian politsiya xodimini kaltaklardi. Nora, bizni kechiring. Qo'lini yech, haligacha yechmadingmi? deya yana baqirib ketdi. Hammasi uchun federal qidiruv buyrug'i oldida javob berasizlar. Buni shundayligicha qoldirmayman, dedi Nora jahl bilan. Nora o'rnidan turdi. Sebastian Noraning qo'liga telefon tutqazdi. Bu nima? Jorjning telefonimi? Nega menga beryapsiz? Hayron bo'ldi Nora. Nora, sizga bir narsani aytishim kerak. Iltimos, o'zingizga kelib oling. Iltimos, faqat tushkunlikka tushib qolmang. Biz albatta faqat yordam bera olamiz. Mahalliy politsiya sizga qo'ldan kelgancha yordam beradi, dedi qo'rquv aralash. Nimalar deyapsiz, Sebastian? Tushuntiribroq gapiring. Qanday yordam? Qanday tushkunlikka tushish? Nega Jorjning telefonini menga beryapsiz axir? Jorj qayerda o'zi? deya tik turgancha qarab turardi Nora. Jorj vafot etdi. Sergi yarim tunda uyingizga borgan. Aldab, sizning telefoningizdan Jorjga qo'ng'iroq qilgan va mashinada Jorjni otib tashlagan, deya xo'rsinib qo'ydi Sebastian. Nimalar deyapsiz? Nima? Kulgili hazil bo'ldi deb o'ylayapsizmi? Aslo kulgili chiqmadi hazilingiz, deya qat'iylik bilan gapirdi va birdaniga hazillashdingiz, to'g'rimi? Hazillashdim deb ayting, iltimos, deya Sebastianning yoqasidan ushlab silkiy boshladi. Sebastian jim turardi. Buning hammasi rost. Iltimos, bardam bo'ling. Kechga yaqin Jorjni qabrga qo'yishadi. Tayyorlaning. Iltimos, faqat bardam bo'ling, deya takrorlardi. Nora turgan joyida o'zini yerga tashladi. Nora o'tirib qoldi. Barmoqlari bilan yuzini tirnab, barmoqlarini tishlab, sochlarini yulib yig'lay boshladi. Kasalxona shovqini ichida qoldi. Noraning ko'zidagi yosh nafratni va qasosni ko'rsatib turardi. Hamshira yugurib keldi. Iltimos, shovqin qilmang. Bemorlar bezovta bo'lishyapti, dedi. Sebastian yerda o'tirib ko'z yosh to'kayotgan Noraning qo'lidan ushlab turg'azdi va eshikka qarab boshladi. Nora qo'lini silkib tortib oldi. Nora eshikdan chiqquncha politsiya xodimiga shunchalik nafrat bilan qaradiki, politsiya xodimi undan ko'zini olib qochdi. Politsiya xodimi Noraning ko'zlarida o'ziga bo'lgan nafratni ko'rdi. Politsiya xodimi to'g'rilab bo'lmas xato qilib qo'yganligini sezib turardi. Iltimos, meni kechiring, men bunday bo'lishini bilmagandim. Men sizni jinoyatchi deb o'ylabman. Yerda jarohatlanib yotgan politsiyachini ko'rib shoshib qoldim. Siz tepaga qarab qochmoqchi bo'ldingiz. Men esa sizni qochib ketmoqchi deb o'ylab o'q uzdim. Meni kechiring, deb gapini tugatmasdan yuziga tarsaki tegdi. Isming nima? dedi Nora. Yigit, ismim Jorj, dedi va yerga qaradi. Yigit Noraning erining ismi ham Jorj ekanligini bilardi. Shuning uchun gapira olmay qoldi. Nora unga qarab turdi va tashqariga chiqib ketdi. Bu vaqtda Sebastian Noraga Lananing o'g'irlab ketilganligi haqida qanday aytishni o'ylab turardi. Nora Sebastianning mashinasiga mindi va tezroq uyga haydashini aytdi. Nora gap boshladi. Sergini kuzatyapsizmi? Qayerga qochganligini aniqladingizmi? dedi. Hozircha hammasi noma'lum, ammo qidiruvni kuchaytirdik. Tez orada topiladi, dedi Sebastian. Lana otasining o'ligini ko'rdimi? so'radi Nora. Lana Sergi Lanani o'g'irlab ketgan, dedi Sebastian qaltiragan ohangda. Nora bir og'iz so'z aytmadi, chunki u Jorjning telefoniga kelgan rasmni ko'rib qo'rquvdan qotib qolgandi. Nora kelib tushgan rasmga qaradi. Rasmda Lana eski karavat ustida uxlab yotardi. Sergining qo'lidagi pichoq Lananing bo'g'ziga tiralgan edi. Sebastian esa g'amgin ovozda gapirishda davom etardi. Nora bir og'iz so'z aytmadi, chunki u Jorjning telefoniga kelgan rasmni ko'rib qo'rquvdan qotib qolgandi. Sebastian esa g'amgin ovozda gapirishda davom etardi.
Nora kelgan xabarlarni o'qiy boshladi. Salom azizim Nora. Turmush o'rtog'ingni ko'mib oldingmi? Sen uchun juda ham afsusdaman. Uning boshiga otmoqchi emasdim, ammo 2,5 metr masofadan boshiga tekkiza olarmikinmanmi degan xayol kelib qoldi va o'q uzdim. Bexosdan boshiga tegib ketdi. Eringni boshi ancha nozik ekan. Peshonasi o'yilib hamma joyni qonga beladi. Bu yozilgan so'zlarni Nora o'qirkan, ichida nimalardir uzilib ketgandek bo'ldi. Yuragi urishdan to'xtayotgandek tuyuldi. Uning ko'zidan yosh oqardi, ammo ovozi chiqmasdi. Nora oxirgi xabarni o'qiy boshladi. Kechqurunga yaqin manzilni jo'nataman. Bir o'zing qurolsiz yetib kel. Birgina xatoliging qizingni Jorjning yoniga jo'natadi. Qizingni o'lishini xohlamaysan deb umid qilaman. Agar politsiya ortingdan kelsa, qizing mayda bo'laklarga bo'linadi. Negadir qon ichkim kelyapti degan jumlalar yozilgandi. Nora jim qoldi. Noraning bu holatini ko'rgan Sebastian, "Nora, ahvoling yaxshimi o'zi?" dedi. Nora javob bermadi. Noraning xayollari chalkashib ketdi. Nima qilishni bilmay qoldi. Xayolini o'lgan eri unutilib, Lana egallagandi. Nora hozir kimgadir bu haqida aytib qo'ysa va ishni politsiya rasvo qilsa, Lananing ham o'lishini his qildi. Bu haqida hech kimga aytmaslikni ma'qul ko'rdi. Sebastian esa Noraning nimanidir yashirayotganligini sezdi. Ular Noraning uyiga yetib kelishdi. Sebastian mashinadan tushdi, ammo Nora mashinaning old o'rindig'iga telefonidagi rasmga qaragancha qotib qoldi. U nima qilishni ham, hozir uyga kelganligini ham, eri vafot etganligini ham unutgandi. Sebastian Nora tomondagi mashina eshigiga yaqin keldi va mashina oynasini chertdi. Nora qo'rqqanidan uchib tushdi va oyna ortida Sebastian turganligini ko'rib eshikni ochdi. Mashinadan tushib bir necha qadam yurdi va yerga yiqildi. Sebastian Norani ko'tarib uyga kiritdi. Bu vaqtda Noraning uyida bir nechta qari ayollar, bir necha yoshroq yigitlar va ruhoniy bor edi. Qo'shnilari o'q ovozini eshitib ko'chaga chiqa olmagandi. Ammo erta tongda qo'shnilar nima bo'lganligini ko'rib, Noraga qo'ng'iroq qilishgandi. Nora qo'ng'iroqqa javob bermagach, Sebastianga qo'ng'iroq qilgandi. Sebastian kelib, hamma narsani bo'yniga olgandi. Sebastian Noraning yoniga qaytayotganida, qo'shnilar dafn marosimi uchun tayyorgarlik ko'rishi va o'z bo'ynilariga olishgandi. Sebastian xarajatlar uchun ularga pul qoldirib, Noraning yoniga qaytgandi. Sebastian o'lgan odamni morgga olib borishni joiz bilmadi. Nora oxirgi marotaba erini ko'rishi kerak edi. Ammo u tanasi oq mato bilan yopilgan erining yuzini ochishga yuragi dov bermadi. U erini so'nggi manzilga jo'natayotganini bilardi, ammo ishongisi kelmasdi. Kecha ertalabgina birga nonushta qilishganligini eslaydi. Nahotki kecha yoningda o'tirgan odaming bugun bu dunyoni tark aylasa? Nora kecha ertalabki voqeani esladi. Jorj federal byuroga ketishdan oldin eshik yonida oyoq kiyimini kiyib, Lana bilan xayrlashgach, "Nora kela qol, peshonangdan o'pib qo'yay, bo'lmasa kuni bo'yi seni sog'inib yuraman" degan gaplarini esladi. Endi esa butun umr Nora uni sog'inib yashaydi. Bilasizmi, o'sha vaqtda Nora qanday javob bergandi? "Jorj, tezroq ishingga jo'na, men yuvinyapman. Hali qiladigan ishlarimiz juda ko'p. Kechqurun o'parsan?" deb hazillashib kulgandi. Erini o'sha vaqtda vanna ichida oxirgi marotaba ovozini eshitgandi. Kechagina baxtli oila bugun parchalandi. Hayotingizda ma'no qidiring. Yaqinlaringiz bilan vaqt o'tkazing. Bugun kimningdir oxirgi kuni bo'lishi mumkin. Qalbingizda armon bo'lib qolmasin. Demak, hikoyaga qaytamiz. Nora bu voqealarni eslarkan, yuragi bo'shashib ketdi. Kimnidir quchib yig'lagisi keldi. Qalbidan dardlari chiqib ketgunicha yig'lagisi keldi. Ammo Nora quchib yig'laydigan na eri, na qizi yonida yo'q edi. Nora erining yuzini ochdi. Uning peshonasining tepasi yorilib ketgandi. Bu vaqtda Lana ko'zini ochdi. Sergiy esa undan bir necha qadam uzoqlikda stulda o'tirardi.
Lana uni ko'rib hayron bo'ldi. Amaki, oyim va dadam qayerda? Men nega bu yerdaman? deya qarab burni oqayotganini sezdi va burnini tortib, chap bilagi bilan burnini artdi. Uning ko'zlarida qo'rquv yo'q edi. Sergiy qo'lidagi pichoqni unga qaratdi va unga yaqinlashdi. Sergiy bolani qo'rqitishni xohlamadi. Uni kechqurungacha olib o'tirish kerak. Agar qo'rqitib qo'ysa muammo chiqishi mumkin. Oying va dadang ishga ketishgan. Kechqurun kelib seni olib ketadi, dedi Sergiy. Siz kimsiz? dedi qizaloq. Sergiy o'ylanib turib javob berdi. Men dadangning do'stiman, dedi Sergiy. Ha, demak, dadamning do'sti bo'lsangiz, yaxshi amakisiz, dedi va qo'llarini boshiga qo'ygancha o'ylanib qoldi. Nega bunday deyapsan? dedi Sergiy. Chunki dadam har doim yaxshi insonlar bilan do'st bo'lish kerakligini aytgan. Dadamning hamma do'stlari yaxshi amakilar. Necha yoshga kirding? dedi Sergiy qizchaga qarab. Kuzda 7 ga to'laman, dadamning aytishicha, dedi va gaplardan faxrlangandek kerilib qo'ydi. Sergiy qizning aqlliligini, hech narsadan qo'rqmasligini ko'rib hayratda edi. Lanani qopga solib qaytganda yig'loqi va baqiroq qizni tasavvur qilgandi. Sergiy cho'ntagidagi kalitni olib stol ustiga qo'ydi. Qo'liga kalit bilan birgalikda kichik qog'oz ilashib yerga tushdi. Bu otasi qoldirgan xat edi. Sergiy shoshib qog'ozni qo'liga oldi. U bor boyligi shu qog'ozdan iboratdek uni ikki qo'liga ushlab bag'riga bosdi. Sergiyning xayollari chalkashib ketdi. Kechagina otasi o'lganligini eshitdi. Sergiy o'ziga kela boshladi. Kechadan beri nimalar qilganligini esladi va pushaymondek ko'zlarini yumdi va xatni ochib o'qidi. Salom o'g'lim, seni sog'indim. Agar bu xatni o'qiyotgan bo'lsang, men bu dunyoda yo'qman. Shu bir qator jumlani o'qib, Sergiy yig'lab yubordi. Uning yig'lashi 6 yoshli bolalarnikidek sof va ko'ngildan chiqayotgan edi. Bilaman, meni kechira olmaysan. Mendek razil insonni kechirish ham gunoh aslida. O'g'lim, sening oldingda pushaymonman. Men o'z farzandimni tashlab, boshqa birovning farzandini bag'rimga bosdim. U vaqtlar ko'zlarim ko'r edi. Sen va onangni xoruzor qildim. Onang o'lganidan keyin sen bilan bir marotaba suhbatlashmadim. Men ota bo'lishga ham noloyiq insonligimni endi his qilyapman, o'g'lim. Men ikkinchi marotaba uylanganimda u ayol puldor va mansabdor insonning qizi edi. Men puldan ajralib, xor bo'lishni xohlamadim. Shuning uchun birovning bolasini xohlamasdan bag'rimga bosdim. Nafsim bilan ovora bo'lib, seni unutib qo'ydim. O'g'lim, kechir. Qani endi onang va sen yonimda bo'lsang, nogironlar aravachasida o'tirib birga o'tkazgan xotiralarni eslashga harakat qilaman. Ammo na sen bilan, na onang bilan eslay oladigan xotiralarim yo'q. Seni ko'rish uchun jonimni ham berishga tayyor edim, o'g'lim. Senga mendek ota uchraganidan afsusdaman. Ammo o'limimdan oldin seni bir quchoqlaganimda bu dunyodan armonsiz o'tardim. Sergiy Bulgakovga. Sergiy o'pkasi to'lib entikib nafas ola olmasdan polda o'tirgancha yig'lardi. U 6 yoshli begunoh bir boladek bo'lib qolgandi. Lana Sergiyga qarab turardi. Shu vaqt Sergiyning orqasidan kichkina va yumshoq qo'lchalar uni quchoqladi. Kichik qo'lchalar uni mahkam quchoqlardi. Sergiy boshini ko'tarib orqasida Lana uni mahkam quchoqlab turganligini ko'rdi. "Yig'lamang, amaki, dadam aytgan, yig'lagan odamni quchoqlash kerak. Shunda uning ko'ngli taskin topadi", dedi va Sergiyni yanada mahkam quchoqladi. Sergiy ortiga burildi va u ham Lanani mahkam quchdi. Sergiy o'zini onasining bag'ridagidek his qildi. U Lanani quchib, erisha olmagan baxtiga qalbining bir burchagidagi armonlariga taskin bergandek bo'ldi. Sergiy bunday hislarni tuymaganiga roppirosi 21 yil bo'lgandi. Sergiy uni qo'yib yuborishni xohlamasdi. Orasida 21 yosh farqi bo'lsa-da, Sergiy o'zini yosh boladek his qildi. U o'zini o'sha otasining yoniga borgan vaqtdagi Sergiydek his qildi. Sergiy Lanani mahkam quchoqlab yana yig'ladi. Shu vaqtda uning yuzlariga jajji qo'lchalar tegdi va ko'z yoshlarini artdi. Sergiy bunday mehrni ancha vaqtdan beri his qilmagandi. U bu dunyoda hali beminnat mehr beradigan jajji farishtalar borligiga ishondi. "Bo'ldi-da, amaki, yig'layverasizmi endi?
Yana yig'lasangiz sizni Yig'loq amaki deb chaqiraman, dedi Lana. Xo'p, yig'lamayman, dedi Sergiy ko'z yoshlarini artdi. Amaki, keling do'st bo'lamiz, dedi yana Lana jilmayib. Do'st, sen va men do'st bo'la olamizmi? Dedi Sergiy. Do'st bo'lish uchun muhimi yosh emas, muhimi bir-biriga bo'lgan ishonch, dedi Lana qat'iy ovozda. Sergiy uning zakovatiga tan berdi. U katta odamlardek fikrlardi. Ammo mendan do'st chiqarmikin? Dedi va Sergiy bir necha soat avval Jorjni o'ldirganini esladi. Ismingiz nima? Dedi Lana erkalanib. Sergiy, dedi va jim bo'lib qoldi. U o'zidan nafratlanib ketdi. Sergiy, qornim ochdi. Biror nima yeylik? Bugun do'stlashganimizni tort bilan nishonlasak bo'lardi, ammo pulim yo'q hozir. Uyda divanim tagiga yig'gan pullarimni yashirib qo'ygandim. U pullarni oyimning tug'ilgan kunlariga yig'yapman. Agar uyda bo'lganimizda o'sha pullarga tort olardik, dedi va hozir puli yo'qligidan xafadek polga oyog'i bilan rasm chizardi. Sergiy soatiga qaradi. Soat 10:30 edi. Sen shu yerda o'tirib tur, men do'kondan yeyishga biror nima olib kelaman, dedi Sergiy. Lana bosh chayqadi va unga jilmayib qaradi. Sergiy Lanani San Diegoning tashqarisidagi kichik o'rmon ichidagi eski kulbaga olib kelgan edi. San Diego do'konlariga borish 10 daqiqalik yo'l. Sergiy mototsiklni minib do'konga yo'l oldi. U o'ylaganidan ko'ra tezroq yetib keldi. Ko'ziga ko'ringan birinchi do'konga kirdi. Do'kon ancha katta edi. U tezlik bilan tortlarga qaray boshladi. Kichikroq tortni qo'liga oldi va kassa yoniga bordi. Kassada yosh yigit o'tirardi. Sergiy tortni olishga oldi-yu, narxiga e'tibor bermagan ekan. Kassadagi yigit savol berdi. Farzandingizga olyapsizmi? Dedi. Chunki tort yosh bolalar uchun maxsus bezatilgan edi, dedi. Yo'q, farzandim yo'q. Bu tort jajji do'stim uchun, dedi va kulib qo'ydi. Havo iliq edi. Sergiy oynali muzlatkichda muz qaymoq ko'rdi va Lanaga bitta olishga qaror qildi. Ammo Lanaga qanaqasi yoqishini bilmasdi. Lupnayli muz qaymoq oldi. Sergiy o'zida yo'q xursand bo'lib ketdi. Tezroq Lananing yoniga borgisi keldi. Sotuvchi narsalarni hisobladi va shunday dedi. Xo'sh, hammasi bo'lib, mana $17, dedi. $17, dedi va Sergiy cho'ntagiga qo'l soldi. Cho'ntagidan bir qancha $1 pul va tanga chiqdi. Hisoblab ko'rdi. $7 ekan. Ming la'nat, dedi pichirlab. $7 bor ekan, dedi va yerga qaradi. Pulingiz yetmasa nima qilasiz, biror nima olib? Bizda qarzga savdo qilinmaydi, dedi kassir. Sergiy uni yuziga mush tushirib maydalab tashlagisi keldi. Ammo kulbada uni Lana kutib turganligini o'yladi. O'zini bosishga harakat qildi. Jim bo'ldi. Pulim yo'q bo'lsa do'konda balo bormidi, dedi pichirlab. Sergiy kassir yonidagi pullarni oldi va eshikka qarab yurdi. "Hoy, to'xtang", degan ovoz eshitildi ortidan. Sergiy ortiga qaradi. Yoshroq ayol edi. "Nega chiqib ketyapsiz? Tortni olmaysizmi?" dedi. "Pulim yetmadi" va yana eshikka qarab yurdi. "To'xtang. Jajji do'stimga olmoqchiman dedingiz. Siz tortni olib ketavering, men sizning nomingizdan to'lab qo'yaman", dedi ayol. "Nega axir?" dedi hayron bo'lib Sergiy. "Shunchaki yaxshilik qilib turish kerak hayotda", dedi va jilmayib qo'ydi. Sergiy bir necha marotaba rahmat aytdi. Sergiy o'zida yo'q xursand bo'lib ketdi. Tortni va muzqaymoqni olib shoshilib chiqdi. Mototsiklga mindi. Qo'lidagi og'riq ham unutilib ketdi. U kulbaga qarab yo'l oldi. Ayol Sergiyning ortidan qarab qoldi. Bu hayotda yaxshi insonlar hali ham borligiga ishonch hosil qildi. Hayot aslida yaxshilik bilan go'zallashishini sezdi. Mototsiklda tezlik bilan ketarkan, yo'lda ko'ringan hamma narsa mehr va quvonchga to'la ko'rinardi. Atrofidagi odamlarning suhbatlari, kulgilari eshitilardi. Aslida hayot odamlar orasida qiziqarliroq bo'lishini, hamma odamlar ham aslida yomon emasligini tushundi. Sergiy kulbaga yaqinlashdi. Tashqi eshik ochiq turganini uzoqdan ko'zga tashlandi. Sergiy mototsiklni to'xtatib ikkinchi qavatga ko'tarildi. Lana xonada yo'q edi. Sergiyning rangi oqarib ketdi. Uni butun umrga yo'qotgandek bo'lib ketdi. Pastga yugurib tushib, hamma xonalarni qidira boshladi.
Soat 11 dan o'tdi. Tashqarida yig'lagan ovoz eshitildi. "Sergey, men bu yerdaman." Sergey bor kuchi bilan ovoz kelayotgan tarafga yugurdi. Ovoz tobora yaqinlashib kelardi. Bu aniq Lananing ovozi edi. Sergeyning xayoliga yomon fikrlar kelib ketdi. Daraxtlar orasidan Lana ko'rindi. U Sergeyga qarab turardi. Qo'lida esa kichkina qush polaponi bor edi. Sergey yugurib borib, Lanani quchoqlab ko'tarib oldi. Sergey nimagaligini o'zi ham bilmasdi, ammo ko'zlaridan yosh chiqib ketdi. Sergey Lanani yo'qotib qo'ydim, endi uni umuman ko'ra olmayman, deb o'ylagandi. "Nega tashqariga chiqib ketding?" dedi Sergey. "Yana yig'layapsizmi, Yig'loqam aka?" dedi va Sergeyni mahkam quchoqladi. "O'zing ham yig'lading-ku, mittivoy", dedi Sergey. "Buni qarang", dedi va Lana qo'lidagi qushchani ko'rsatdi. Qushchaning qanoti qayrilib qolgan edi. Qushcha ko'zlarini yumgancha Lananing qo'lida qimir etmasdan turardi. "O'lib qolmaydi-ya, Sergey", dedi Lana. "Yo'q, nega o'larkan? Biz unga yordam beramiz", dedi Sergey. Lanani orqasiga opichlab olib kulbaga qaytdi. Ular eski oshxonaga kirishdi. Birinchi bo'lib ikkalasi qushchaning qanotini bog'lab qo'yishdi. Lana qushchaga kichik idishchada suv va don olib keldi. Qushcha suv ichmadi, ammo donni bittalab terib yiya boshladi. Yuragi muzga aylangan Sergey hattoki o'zi bilmagan holatda kichkina qush polaponiga ham yordam berdi. Ikkalasi ham qo'lini yuvdi. Lana stulga o'tirdi. Sergey esa eshik yoniga qo'ygan qog'oz qutini olib kelib stol ustiga qo'ydi. Lana qog'oz qutiga qarab turdi va quti ochilgach tortni ko'rib xursandligidan baqirib yubordi. Sergey ham yosh bolalarcha xursand edi. Tort havo issig'ida ozroq erigandi. Shunga qaramasdan Sergeyning xayoliga bir narsa keldi. Sergey Lanaga ko'zini yumishini aytdi. Lana ko'zlarini qo'llari bilan berkitdi, ammo har bir soniyada barmoqlari orasidan qarab qo'yardi. Sergey tort ustiga to'rtta gugurt qadadi va tortni Lananing yoniga qo'ydi. Sergey gugurt cho'plaridan birini yoqdi va Lanaga qarab, "Gugurtni o'chirib tilakdila", dedi. Ammo gugurt o'chib qoldi. Keyingi gugurt cho'pini yoqdi. Lana ichida pichirlab nimadir dedi va shoshilib gugurt cho'pi o'chib qolishdan oldin uni o'chirdi. Lana xursand bo'lib kulardi. Ularning kulgusi butun kulbani qamrab oldi. "Lana, nima deb tilak tilading?" dedi Sergey. "Aytsam amalga oshmay qoladi", dedi va Sergeyga qarab jilmaydi. "Sergey, siz ham tilak tilang", dedi shoshib Lana. Sergey o'ylanib turdi va gugurtni yoqdi. "Lanaga ziyon yetkazib qo'ymay", dedi va olovni o'chirdi. Sergey tortni bo'lib likopchalarga soldi. Sergey shunchalik baxtli ediki, hayoti davomida ololmagan baxtini hozir hammasini bir vaqtning o'zida olayotgandek his qildi. Sergey Lanani bugun Noraga topshirishni o'yladi va qo'rqib ketdi. Bugun Lanani unga topshirsa, keyin Lanani butunlay ko'rmasligini his qildi. Yuragi to'xtab qolgudek bo'ldi. "Yo'q, Lanani ularga berib qo'ymayman", dedi va Lanaga qaradi. Lana likopchadan tort kremlarini yalardi. Sergey uning og'zidagi kremni ko'rdi va yuzlarini yaxshilab artdi. Sergey butunlay o'yga cho'mdi. Nima qilsa Lanani o'zi bilan olib qola oladi? Shuni o'ylardi. U qat'iy qarorga keldi. Kechqurun Noraga yolg'iz kelishini aytaman. U kelgach otib tashlayman va Lanani olib bu yerlardan qochib ketaman, deya pichirlardi. "Sergey, dadam va oyimni sog'indim. Ular qachon kelishadi?" dedi Lana. "Hali vaqt bor. Aytgancha senga yana bir narsa olib kelgandim", dedi va muzqaymoqni qutidan chiqardi. Muzqaymoq issiqda ancha erib qolgandi. Lana muzqaymoqni erigan bo'lsa-da, tortdan keyin paqqos tushirdi. Sergeyga ham bir bo'lak berdi. Sergey ta'mini tatib ko'rdi. Muzqaymoq mazali edi. Ammo 5 daqiqacha vaqt o'tmay Lana stuldan polga yiqildi. Lananing xir-xir ovozi eshitilardi. Sergeyning rangi oqarib ketdi. Sergey qo'rqqanidan nima qilishni bilmay qoldi. Lana hushidan ketgandi. Og'izdan ko'pik kelib, ranglari qizarib ketdi. Nafas olishga qiynalardi. Ovozi xir-xir eshitilardi. Sergey Lanani ko'tarib oldi. Mototsiklga mindi va Lanani oldiga o'tirg'izib oldi. Lananing ahvoli tobora yomonlashardi. Mototsiklni bor tezlikda haydashga harakat qilardi, ammo tuproq yo'lning notekisligi tufayli tezlikni oshira olmasdi. O'rmondan chiqishga 200 metrcha qolganda mototsikl o'chib qoldi.
Mototsiklni qo'shishga harakat qildi, ammo mototsiklning yoqilg'isi tugagandi. Sergiy o'zini yo'qotib qo'ydi. Agar shoshilmasa, Lana o'lib qoladi. Daraxtlar orasidan quyoshning nurlari, shamol har daraxt shoxlarini silkitganda Lananing yuziga tushardi. Sergiy baqirib yubordi. Mototsiklni bor kuchi bilan tepdi. Mototsikl ag'darilib ketdi. Sergiy Lanani qo'llarida ko'tarib, bor kuchi bilan yugurdi. Sergiy Lanani qo'lida ko'tarib yugurarkan, ko'zlarida yosh oqardi va to'xtovsiz "Faqat o'lib qolma, Lana", deya takrorlardi. Sergiy yugurib yo'lga chiqdi. Shifoxonaga taxminan 3 kilometr. Agar piyoda yugursa ham 30 daqiqada yetib boradi. Biror bir mashina ko'rinmaydi. Yo'l yoqalab qizchani ko'tarib yugurib ketardi. Ortidan mashina ovozi eshitildi. Sergiy to'xtadi va mashinaga to'xtash uchun ishora qildi. Mashina baland ovozda signal chalib o'tib ketdi. Sergiy ortidan so'kinib qoldi. Sergiy ojiz qoldi. Sergiy yugurganidan charchab, terga botdi. O'pkasi otilib chiqib ketgudek nafas olardi. Ammo yugurishdan to'xtamasdi. Hayotidagi bor ma'nosiga aylangan qizchaning o'lib qolishi mumkin emasdi. Agar qizcha bugun o'lsa, Sergiy ham o'lardi. Sergiy yugurganidan yo'lning o'rtasiga chiqib ketganligini payqamadi. Ortidan qattiq signal ovozi eshitildi. U qo'rqib ketdi. Tezlik bilan orqasiga qaradi. Mashinada qarroq erkak va ayol bor edi. Ular er-xotinlar edi. Sergiy ularga qarab yugurdi. "Iltimos, qizchaning ahvoli og'ir. Yordam bering", deya yalinish ohangida gapirdi. Erkak tezroq kel degandek qo'li bilan imladi va yugurib mashinaning orqa eshigini ochdi. Sergiy Lanani mashinaga o'tqizdi. "Iltimos, eng yaqin shifoxonaga haydang", dedi. Ko'zlaridan oqayotgan yoshlarni artib Sergiy. Er-xotinlar xavotir va qayg'u aralash qizchaga termulardi. San-Diego markaziy shifoxonasiga yetib kelishdi. Sergiy Lanani ko'tarib shifoxonaga yugurib kirib ketdi. Ayol va erkak shundayligicha keta olishmadi va ular ham xavotir olib ortidan kirishdi. Qizchani shifokorlar kichik xonaga olib ketdi. Sergiy tashqarida qoldi. Ayol va erkak yoniga kelishdi. Ular ham Sergiy bilan shifokorning chiqishini kutib o'tirishdi. Shifokor chiqdi. "Vaqtida yetkazib kelibsizlar. Agar yana 10 daqiqa kechikkanlaringizda u o'lib qolishi mumkin edi. Qulub nayga allergiyasi bor ekan. Muzqaymoq tomog'idan o'tmay tiqilib qolgan. Tomog'i shishib, nafas yo'llarini yopib qo'ygan. 2 soat ichida o'ziga keladi", dedi shifokor. Sergiy xursandligidan yig'lab yubordi. Ayol va erkak ham xursand bo'lishdi. Ayol erining qulog'iga nimadir dedi. Erkak cho'ntagidan ozroq pul chiqarib Sergiyga tutdi. Sergiyning dabdalasi chiqqan ust-boshini va uning yayov yurganini ko'rib rahmi kelishgandi. Sergiy rahmat deya pullarni oldi. Ular ketishdi. Sergiy dunyoda yaxshi insonlar bor ekanligiga yana bir marotaba ishonch hosil qildi. Hech tanimagan odamiga pul berib, unga yordam berish bu insoniylikdan dalolat berardi. Sergiy ozroq vaqt o'tib Lananing yoniga kirdi. Lana hushiga kelgandi. "Sergiy, menga nima bo'ldi? Oyimni ko'rgim kelyapti. Qachon keladi ular?" dedi qizcha. "Hozir kulbaga boramiz, oying kechqurun yonimizga boradi", dedi Sergiy. Soat 16:30 bo'ldi. Sergiy pastki qavatga suv olish uchun tushganda, shifoxona oldida Nora va 2 politsiya xodimini ko'rdi. Sergiyning yuragi yorilib ketgudek bo'ldi. Hozir ular Lanani tortib olib qo'yadigandek tuyuldi. Sergiy Lanani ko'tardi va tashqariga chiqdi. Ularni shifokor ham sezmay qoldi. Sergiy qizchani boshini qo'li bilan yopdi va Noraning orqasidan o'tayotgan vaqtda Nora orqasiga qaradi. Ammo Sergiyga e'tibor bermadi. Yonidagi politsiyachi Norani gapga tutganligi uchun Nora nigohlarini politsiyachiga qaratdi. Noraning qulog'iga qizining ovozi eshitilgandek bo'ldi. Nora tezlik bilan orqasiga qaradi, ammo hech kim yo'q. Bu ovoz rostdan ham qizining ovozi edi. "Sog'inganimdan qulog'imga eshitilyapti", dedi va ko'zlarini mahkam yumdi. Noraning shifoxonaga kelishidan maqsad Sergiy pichoqlangan politsiya xodimini ko'rish edi. Yaralangan politsiya xodimining ahvoli yaxshi edi. Uni ko'rish uchun kelganda o'sha Noraga o'q uzgan politsiya xodimlarini ko'rib qolgandi. Ular Noradan kechirim so'rash uchun to'xtatishgandi. Afsuski Nora orqasidan o'tib ketgan qizalog'ini ko'rishga ulgurmadi. Nora uyiga ketdi. Bu vaqtda Sergiy ham kulbaga yetib bordi. Lanani kravatga yotqizib qo'ydi.
Qizning ahvoli yaxshilangan edi, ammo unga hozir onasi kerak edi. Nora uyiga yetib keldi. Uyi bo'm-bo'sh edi. U yolg'iz qoldi. Go'yoki bir asrdan buyon yolg'izdek his qilardi o'zini. Quyoshning botishiga 1 soatdan oshiqroq vaqt qoldi. Nora divanda o'tirardi. Tezroq Sergidan xabar kelishini kutardi. Ichi qizib, nima qilishni bilmasdan Jorjning telefonidagi Sergi tashlagan rasmga qarab turardi. Deraza ortidan oyoq tovushlari eshitildi. Nora sergak tortdi. Tezlik bilan derazadan qaradi, ammo hech kim yo'q edi. Qulog'imga eshitilgandir, dedi yana o'ziga o'zi. Yo'q, bu insonning qadam tovushlari edi. Oshxonada ham ovoz eshitildi. Nimadir g'alati edi. Nora o'rnidan turib oshxonaga bordi. Deraza ochiq edi. Deraza pardasi shamoldan silkinib uchardi. Deraza va parda orasida nimadir bor edi. Deraza ortidan ovoz eshitildi, ammo tushunib bo'lmasdi. Oshxonadagi chiroq pir-pir etib o'chdi. Xona qorong'i, faqatgina derazadan tushayotgan xira yorug'lik parda silkinishi bilan xonaga kirardi. Ichkari qorong'ilashayotgani tufayli parda ortidagi narsa yanada aniqroq ko'rina boshladi. Nora pardani ochishga qo'rqib turardi. Nora qo'rquvni bosdi va pardaga yaqinlashdi. Shu vaqt pardaning orqa tarafdan yerga nimadir tomchiladi. Nora yerga qaradi. Pol qip-qizil qonga belanib, qon Noraning oyoqlariga yaqinlashib qolgandi. Nora o'zini bir qadam orqaga tashladi. Shu vaqt parda ochildi. Parda ortida deraza tokchasi ustida Jorjning boshi ko'rindi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Parda ortida Jorjning boshi turardi. Uning ko'zlari katta-katta ochilib turardi va to'xtovsiz Noraning ismini takrorlardi. Jorjning og'zidan qon oqib polga tushardi. Shu vaqt Noraning orqasidan sovuq qo'l tegdi. Qo'llar uni quchoqlamoqchi bo'ldi. Nora o'zini olib qochdi. Bu Jorjning boshsiz tanasi edi. Jorjning boshsiz tanasi unga qarab yugurdi, ammo ko'rmagani uchun devorga urildi va yiqildi. Nora qocha boshladi. Oyog'i toyib ketdi va yiqildi. Jorjning boshsiz tanasi unga qarab tezlik bilan o'rmalab kelardi. Shu vaqt Noraning qo'llari nimagadir tegib ketdi. Bu bosh edi. Jorjning boshi qonli og'zini ochgancha kulib turardi. Boshsiz tana kelib Noraning ustiga otildi. Nora qo'rquvdan uyg'onib ketdi. Buning hammasi tush edi. Tush. Deyarli quyosh botay deb qolgandi. Nora xayriyat deya yoqasini ushladi. Ammo bu tushning ma'nosi nima edi? Balki hammasi stressdan kelib chiqayotgandir. Telefoniga SMS keldi. Nora shoshib telefonini qo'liga oldi. Xabar Sergidan keldi. Lokatsiya tashlangandi. Nora masofani ko'rdi. Masofa 11 kilometr. Hech narsa olmasdan Nora eshikka otildi. Mashinaga o'tirdi va tezlik bilan manzilga qarab yo'l oldi. Biroq xatolikka yo'l qo'ysa, Lanadan ayrilishni o'yladi. Eng qizig'i, Lana 2 kishining hayot mazmuni edi, lekin qizaloq bitta edi. Ular esa ikkita. Qizchadan ayrilish kimningdir hayoti tugashi bilan barobar edi. Noraning mashinasi hovlidan chiqib ketar ekan, uning orqasidan Noraning uyidan bir odam qarab qoldi. Nora eshitgan qadam tovushlari aslida bu tush emasdi. Hovli darvozasi yonida begona mashina to'xtadi. Hovlidan Norani kuzatib turgan odam borib, o'sha mashinaga mindi. Mashina Noraning ortidan yurdi. Nora ortidan kelayotgan mashinani payqamadi ham. Xayoli faqat qizida edi. Nora tuproq yo'ldan daraxt oralab kulbaga yetib keldi. Chiroqlar yoniq edi. Ichkarida qizi va Sergining kulgi aralash ovozlari eshitildi. Nora hayron bo'ldi va ichkariga shoshildi. Telefonini olib SMS yozdi. Men keldim. Pastga tush. Nora Lanani ko'rishga shoshilmadi. Nora pastki zalga kirdi. Sergi tepadan tushib keldi, ammo qizi ko'rinmasdi. Shu vaqt Sergi to'pponchasini ko'rdi. Nora unga qarab turardi. Nora qaltiray boshladi. Sergi eshik oldida turardi. Orada 1 daqiqalik sukut cho'kdi. Tashqi eshik tomondan o'q otildi. O'q Sergi tomonga otilgandi. Shu vaqt eshikdan Lana otilib chiqdi. Lana zinadan yugurib Sergining to'g'risiga kelganda o'q to'g'ri borib
Lananing qornidan tegdi va teshib o'tib ketdi. Lana zinadan dumalab pastga tushdi. O'q uzgan odam Noraga o'q uzgan politsiya xodimi Jorj va hamkasbi Simon edi. Nora ham, Sergey ham bo'layotgan voqealardan qotib qolishdi. Nora qiziga qarab yugurdi. Sergey esa eshik tomonda turgan politsiyachilarga qarab yugurdi. Sergey yetib bormasdan o'q uzdi. Birinchi politsiyachi birinchi o'qda yerga yiqildi. Shoshib qolgan Jorj izma-iz 2 marta o'q uzdi. Ikkala o'q ham Sergeyning qornidan tegdi. Sergey unga qarata o'q uzmadi. Yugurib borib ustiga otildi. Sergey va Jorj tashqi zinadan pastga dumalashdi. Sergey bor ovozda o'kirardi. Butun o'rmonga shovqindan jon kirganday bo'ldi. Qushlar daraxt shoxlaridan shovqin bilan ko'tarildi. Sergey yugurib Jorjning ustiga chiqib oldi. U og'riqni umuman sezmayotgandi. Bor xayoli Lanada edi. Xonada Noraning yig'lagan ovozi yaqqol eshitilib turardi. Sergey Jorjning yuziga musht tushira boshladi. U quturib ketgandi. Og'zilaridan so'laklari oqardi. Jorj qattiq zarbalardan keyin o'zini yo'qotib qo'ydi. Og'zi burnidan qon oqardi. Sergey o'rnidan turdi. Zina pastida turgan katta qo'lga zo'rg'a siqadigan toshni oldi. Jorjga qarab yaqinlashdi. Jorj orqaga qarab o'rmalardi. Sergey zarb bilan toshni boshiga urdi. Jorj yerga yiqildi. Nafas olardi, ammo qarshilik ko'rsatishga kuchi yo'q edi. Sergey uning ustiga o'tirdi va to'xtovsiz tosh bilan boshi aralash yuziga ura boshladi. Mana senga ablah. Har bir zarba urilganda qon sachrardi. Jorjning boshi ezilib yo'q bo'lib ketdi. Boshning o'rnida qon aralash soch va mayda suyaklar yotardi. Sergeyning hamma joyi qonga botdi. Yuz, qo'li va kiyimlari. Sergey o'zini to'xtata olmay qoldi. Birdaniga xayoliga Lana tushdi va baqirib yig'lab yubordi. Yugurib kulbaga kirdi. Nora lattalar bilan qizining qon chiqayotgan joyini bosib turardi. Nora ham, Sergey ham to'xtovsiz baqirib yig'lardi. Nora Sergeyni ko'rdi va sakrab o'rnidan turdi. 2 metr uzoqlikda turgan to'pponchaga yugurdi. To'pponchani olib Sergeyga qaratdi. Hammasi seni deb bo'ldi. Hammasiga sen sababchisan. La'nat bo'lsa senga! La'nat! deya baqirib yig'lardi. Nora, o'zingni bos. Lanaga yordam bermasak o'lib qoladi. Iltimos unga yordam berishimga ruxsat ber. Iltimos, u o'lsa men aqldan ozaman, deya yig'lardi Sergey. U o'lib bo'ldi, la'nati. Bor yo'g'imdan ayirding. Bu dunyoda yashashdan ma'no qolmadi men uchun, deya yig'lardi Nora. Sergey Lanaga yaqinlashdi. Qizimga yaqinlashma, otaman, deya baqirdi Nora. Sergey uning gaplariga e'tibor bermasdan Lanaga yaqinlashdi. O'q otildi. O'q Sergeyning yelkasidan tegdi. Sergey o'tirib qoldi. Sergey o'rmalab borib Lanani quchoqladi. Sergey Lanani quchoqlab to'xtovsiz yig'lardi. Lana, meni kechir azizim, meni kechir. Nora to'pponchani o'ziga qaratdi. To'pponchani to'g'ri boshiga tiradi. Qizimsiz menga bu dunyo kerak emas. Lana, meni kut, yoningga boraman, dedi. Va shu onda Nora to'pponcha tepkisini bosdi. Ammo o'q otilmadi. To'pponchaning o'qi tugagan edi. Bu vaqtda Sergey qizchaning tomirlarini ushlab ko'rdi. Burunlarga qo'l tekizardi. Nora, Lana tirik, yordam ber iltimos, tezlash, deya baqirdi. O'zini yo'qotib qo'ygan Nora ozroq vaqt qaltirab Lanaga qarab turdi. To'xtovsiz qaltirardi. Sergey tezlash, deya baqirgach o'ziga keldi va Lananing yoniga keldi. Ikkalasi Lanani ko'tarib mashinaga chiqarishdi. Sergey orqada Lananing o'q tekkan joyini latta bilan bosib ketardi. Nora rulga o'tirdi. Nora tezlik bilan gazini bosdi. Yo'qolgan umid paydo bo'lgandi. Ozgina bo'lsa-da qizchaning tirik qolishiga umid bor edi. Ular San Diego markaziy shifoxonasiga yetib kelishdi. Tezlik bilan uni shifoxonaga kiritishdi. Shifokorlar tezlik bilan jarrohlik bo'limiga olib ketishdi. 3 soatcha vaqtdan keyin shifokor chiqib, qizchaning tirikligini aytdi. Ammo u jonlantirish bo'limiga joylashtirilganligini aytdi. Sergey ham, Nora ham xursandligidan yig'lab yubordi. Bu avvalgi ko'z yoshlar kabi emasdi. Bu quvonch ko'z yoshlari edi. Ozgina vaqtdan keyin Nora Sergeyga shunday dedi.
Sergey, ayblaringni tan olasanmi? Shuncha qochganing yetar, dedi. Sergey o'ylanib qoldi, ammo javob bera olmadi. Sergey la'nasiz hayotini tasavvur qila olmasligini bilib turibdi. Iltimos Sergey, la'na ko'zlarini ochganda yoniga yaqinlashma. U seni ko'rishni xohlamayman. Bilaman, bugun o'zim guvoh bo'ldim unga qanchalik mehr qo'yganingni. Ammo hayotimizdan chiqib ket. Uni otasining qotili bilan birga ko'rishni xohlamayman. Seni har ko'rganimda Jorj esimga tushyapti. Seni qochib ketishing uchun yordam beraman. Ishon, hech kim topolmaydigan joylarga jo'nataman. Hayotingni yangidan boshlaysan. Faqatgina hayotimizdan chiqib ket. Seni ko'rib azoblanishni xohlamayman, deya yolvordi Nora. Xo'p, va'da beraman. La'naning ko'ziga ko'rinmayman, dedi va Sergey yerga yiqildi. Nora shifokorlarni chaqirdi. Sergeyni kichik xonaga kiritishdi. Nora shifokorlarga katta pul taklif qildi va Sergeyning bu yerdaligi sir tutilishini aytdi. Sergeyning qoniga botgan kiyimlarini oldi. Nora shifoxonadan chiqib ketdi. Nora kulbaga yetib keldi. Boshi ezilib ketgan Jorjning kiyimlarini yechdi. Sergeyning qonga botgan kiyimlarini kiydirdi. Va o'sha toshni olib, oyoq va qo'llarigacha hamma tana a'zolariga zarba berdi. Jorjning o'lik tanasi Sergeyning qonga botgan kiyimlari bilan aralashib ezilib ketdi. Jorjning kiyimlarini uzoqroq joyda yoqib yubordi. Nora Sebastianga qo'ng'iroq qildi. Tun allamahalga borgan bo'lsa-da, Sebastian qo'ng'iroqqa javob berdi. Hamma narsani tushuntirdi. Bu yog'ini Sebastianga topshirdi. Sebastian hayratda qoldi. Avvaliga taklifni rad etgandi, ammo keyin Sebastian Nora va marhum eri uchun oxirgi yordami ekanligini uqtirdi. Agar bu sirlar ochilsa, Sebastian ham, Nora ham butun umrga qamalishini bilardi. Jorjning sherigi ham bu vaqtda o'lib yotardi. Federal qidiruv byuro bu kungi qotillikda ajal farishtasi bo'lgan Sergeyning detektiv Nora David tomonidan maydalanib o'ldirilganligi haqida xabar berdi. Bu xabar hamma gazetalarda chop etildi. Hamma ajal farishtasi o'lganligidan xursand edi. Oradan 10 kun vaqt o'tdi. Sergey ancha tuzalib qoldi. Sergey hamma narsalarni tayyorladi. U kasalxonadan chiqib ketayotganda Nora hattoki Sergey uchun soxta pasport tayyorlatdi. Qo'liga ancha vaqtga yetadigan pul berdi. Ammo Sergey shunday keta oladimi? La'nani ko'rmasdan keta oladimi? Bunisi menga qorong'u. Qizcha hali hamon jonlantirish bo'limida yotardi. Sergey borib, eshik oynasidan unga qarab turdi. Uni shunday tashlab ketgisi kelmadi, ammo shunga majbur edi. Bu vaqtda Nora tashqaridan kelayotgandi. Uzoqdan Sergeyni ko'rib, rahmi ham kelib ketdi. Sergey Norani ko'rdi va ko'zlarini la'nadan oldi. Sergey tashqariga chiquvchi eshik tomonga yurdi. Orqasidan ovoz eshitildi. Sergey, uni oxirgi marotaba ko'rishingga mayli ruxsat beraman, dedi. Sergey joyida qotib qoldi. Yugurib borib Norani quchoqlab oldi. To'xtovsiz yig'lay boshladi. Bo'ldi, yosh bolaga o'xshamagin, dedi Nora. Sergey sekinlik bilan xonaga kirdi. Nora uning ortidan kirmadi. Ularni yolg'iz qolishini xohladi. Sergey to'xtovsiz yig'lardi. La'naning qo'llarini ushladi, yuzlarini siladi va yanog'idan o'pib qo'ydi. Sergey yonida ko'p qolmadi. Sergey uning qo'llarini qo'yib yuborishni xohlamasdi. Eshik taqilladi. Shifokor kelyapti, tezroq chiq, dedi Nora. Sergey tezlik bilan xonadan chiqdi. Sergey Noradan kechirim so'radi va shifoxonani tark etdi. Noraning unga aytgan oxirgi gaplari shu bo'ldi. Sergey, sen yuragi pok insonsan. Sen o'tmishingni unut va yangidan hayot boshla. Men senga ishonaman. Sergey Shvetsiyada yashay boshladi. U o'zi xohlagandek ishga joylashdi. Hayotida birinchi muhabbatini uchratdi. U oddiy odamlardek yashay boshladi. Sevish va sevilish, mehr hislarini tuydi.
San Diegoni tark etganiga 2 oy bo'ldi va orada Noradan xabar keldi. Lana o'ziga keldi.